Mani erim yurib ketdi. Yurak bag'rim kuyib ketdi. O'zim bilsam go'rga edi. Bu ovoza bo'lib ketdi. Kech keladi ishidan ham, ayrilganday hushidan ham. Yurganini bilsa bo'lar, ko'rayotgan tushidan ham. Ro'zg'or bola manga qolib, o'tiradi o'yiga tolib. Telefoni jiringlasa, gaplashadi berkinib olib. Har nodon der folbinga bor, issiq, sovuq sehr bergin. Biron dono aytmaydiki, ha eringni sev, mehr bergin. Bolalarim bilishmas, ko'z yoshimni ko'rishmasin. Otasidan ko'ngli qolib, yomon ko'rib qolishmasin. G'iybat qaynar, iya, eringiz o'ylamaganmish. Yonin olib urishaman. Ajab qipti. Sizga nima? Opam boshlar meni ko'rsa, xotin vozmish ering rostsin. Nima qilsin? Xotinlaringiz o'zlari erkakvoz bo'lsa, eplabdimi yurib olsin. Mayli o'ynab kulib olsin. Mani mulki davlatimda davri davron surib olsin. Voy sen ahmoq, voy sen beor. Senga kerak bo'lmasa yor, sotkim oshdi savdosiga. Mahallangga ochib bozor. Pochchangni ko'r, qanday erkak. Chaki yurmas, toza yurak. Mani erim zo'rda. Sizni latta eringiz kimga kerak? Voy zo'r bo'lgan ering qursin. Bino qo'ygan shering qursin. Senga rahmim keldimi ya? Yurmoqdan ortiq yursin. Qizg'anmaydi ham. Hes sana, yana ortiq kerilgani. Nimasini qizg'onaman? Tuflimida yeyilgani. G'iybat qilib ochmang bozor. Har ishning ham fursati bor. Endi bitta opti. Asli to'rttagacha ruxsati bor. Yuramanu bermay siri. Ammo yurak tilim-tilim. Kundoshli xotinlar bekor chekishmagan ekan chilim. Kim u jonon bilgim kelar. Aftini bir ko'rgim kelar. Tutib olib sochlarini bitta bitta yulgim kelar. Borgim kelmas mehmonga ham, boqqim kelmas insonga ham. Janjal qildi gijgishlaydi, ish topildi shaytonga ham. Yetib bor der o'sha yerga. Ikkalasi hozir birga. E, jinnimanmi? G'ururimni urib yerga nima foyda urushlardan, qozilashib yurishlardan, tosh otayin kundoshimga, mag'rur qarab turishlardan. Er ko'ngli qush uchib ketar, sovuq joydan ko'chib ketar. Tutmoq uchun don sepayin, miltiq otsam qochib ketar. Ranjimasin erim mayli, zo'r ayol er talashmaydi. O'zim boplar edim kuya, bu ish menga yarashmaydi. Nodonga donolik qilay, sahroga daryolik qilay. Nomard qilsa begonalik, men unga oshnolik qilay. Jilsin desam tosh joyidan, bo'lay erimning poyidan. Quyosh bo'lib, mehrim sochib, aynitay o'sha oyidan. Pardozlab yuz qoshi ko'zni, quvnoqlikka solib o'zni. Har tong qarab tosh oynaga takrorlayman bitta so'zni. Ming turlansin o'sha Layli, marhaboga o'xsholmaydi. Kiygan bilan kovushimni qilolmaydi yurishimni. Ana.